Assalomu alaykum. Bizlarni shu yerda bir bitkazgan ishimiz bor edi. Shuni bir video zaryadga tanladik. Termopanelimiz bu. 3 yil ishimiz bu. Video aytib съёмка qilmadik. Hozir yana bir qator ko'rsatib o'tamiz. Qoralari fosfor bergan gechda yanada boryapti. Bu termopanel ikkilik penoplexda ishlab berildi. Mana shu rangda 02. O'zingizni fikrlaringizni bildirib o'taverasizlar. Endi shu yerda bir yo'lim tushadi, shunga ko'rsatib o'ting dedim. Zakazlarimiz уже 6-7dan ketdi. Shu yer boshlandi. Zakaz beraverasizlar, ishlab beraveramiz, xudo xohlasa. Bizni kuzatishda.